dinozavrlar. Varken gel yordan vera. Hep karışken şey ular. Dostlar bolsa yanında, bari olsun bolar. Boşin gel kimse kulfet, yordan gel kelar. Turba zavrlar olga, kalflar getsin narı. Turba zavrlar olga, sarguzaşlar sarı. Turba zavrlar olga, yordan gel uçarlar. Kutkarışken şey ular, sen çakır sen buldun. Turba zavrlar olga. Tezda qaytaman. Yo'qligimda ukangizga qarab o'tiringlar, xo'pmi? Ha? Menimcha Usohilga borgisi kelyapti. Ha, o'tgan gal unga rosa yoqib qoluvdi. Lekin bugun u yerga bora olmaymiz. Juda uzoq. Ertalabdan borish kerak edi. Kechir, Ipolit. Bugun sohilga bora olmaymiz. Balki sohilni uni yoniga olib kelarmiz. Buni qanday uddalaymiz? Bizga ko'proq qum kerak. Mana bolalar, bu yerda qum juda ko'p. Qumdan buvimni hovlisiga olib borish kerak bo'ladi. Bu juda oson. Turbozavrlar, olg'a! Qayerga tortamiz? Haliga... Bir daqiqa. Sizlar bilan dunyodagi eng zo'r razvedkachi. Topdim! Menimcha yetsa kerak. Uyga ketdik. Tor, shu yerni kavla. Qoyil, ish degani bunday bo'pti. Senga yoqdimi, Ipolit? Ha, lekin buvimga bu yoqmasligi aniq. Bir fikr tug'ildi. Bu vijol uchun ham bir nima o'ylab topamiz. To'g'ri. Buvim ham anchadan beri gulzori bo'lishni xohlardi. Endi gul eksak bo'lgani. Sohilga xush kelibsizlar. Ha, nima bo'ldi, Ipolit? Tushundim. Suv, sohil suvsiz bo'larkanmi? Lekin bu yerda ko'l yo'q-ku. Ko'l yo'q-ku, lekin suv bor-ku. Tor, mana u yerga chuqur qazish kerak. Muammosiz. Chaproq, o'ngroq, chuqurroq qazi. Balki o'zing qanday qazish kerakligini ko'rsatarsan, ha? Yer suvni shimi bo'lyapti. Gidroizolyatsiya qilish kerak. Uni nimadan yasaymiz? E'tiboringiz uchun pritsepning o'lchami sizlar qazigan chuqurning o'lchamiga mos keladi. Men sizga aytsam.
Topa doğru. Nega bu avvalroq hayolimga kelmadi ekan? Zir, sen dahosan. Bolalar, pritsepni chuqurga joylashtiramiz. Yo'q. İş bitti. Ne? Vay, bu boom keladigan avtobusning ovozi. Yashiringlar. Salom bo'jon. Salom bo'jon. Salom. Voy, buni qaranglar-a. Anchadan beri shunaqa gulzorim bo'lishini xohlardim. Faqat gullarning ikkisi qoldi xolos. Bu hali hammasi emas, bo'jon. Qarang. İppolitni endi shaxsiy sohili bor. Barakalla bolajonlarim. Shuncha narsaga qanday qilib ulgurdingiz-a? Menimcha, bu ishingiz mukofotga arziydi. Mana, sizlarga muzqaymoq olib keldim. Katta rahmat, bujon. Nima? U o'z muzqaymog'ini dinozavrlarga bermoqchimi? Juda aqlli bolasan-da, İppolit. Biz ham muzqaymog'imizni bersak-chi, to'r va bullarsiz hech nima qila olmasdik axir. Ketdik. Bo'ria, menga ham bersang-chi, axir buni ko'lamiz sovg'a qilishga. Hozir meni navbatim. Endi meniki. Bo'pti, ol. Chala qol. Faqat 10 marta. Petya, nima deb o'ylaysan? Fedya va Boryadan qachonlardir barabanchi chiqarmikin? Imkonsiz narsani o'zi yo'q. Iye, qayerga ketyapsizlar? Orman mevalar terishga. Biz bilan yur. Bora olmayman. Fedya ikkimiz mashq qilyapmiz. Ish qilib adashib qolmaylikda. Yur, qayta qolaylik. Petya, eshityapsanmi? Bu axir buloq-ku. Afsus, uydan ancha uzoqda ekan. Uzoq deysanmi? Menimcha biz uyimizning boshqa tomonidan chiqib qoldik. Uyimiz bu tarafta. Hayır, bunlar bunu uddalaştı. Biz nima qilamiz endi? Yo'lakchi. Doğru. Lekin turbozavrlar, siz bunu eplay olmaymiz. Xo'sh, bizda nimalar bor? Bitta botqoqlik, quruq do'ngliklar. Bir, ikki, uch. Ana bu yerda yana bor. Bir fikir tug'ildi. Quruq do'ngliklar ustiga daraxt poyalaridan yasalgan ko'prik quramiz. Trak ikkimiz bu yerga singan va qurigan daraxtlarni olib kelamiz. To'r ularni ikkiga bo'ladi. Anki esa ularni kerakli joyga qo'yib chiqadi. Shu yo'l bilan tabiatni ham asrab qolamiz. Bu yerda kam uchrovchi o'simliklar bor ekan. Bu yer ekologik so'qmoq bo'ladi. Ha. Men esa sizlarga ko'taringki kayfiyat ulashib turaman. Turbozavrlar, olg'a! Thank you.
qoyil maqom kadr bo'ldi. Hoziroq o'chirib tashla zer. Meni bu yerdan chiqarib olinglar. Ekologik soqmoq tayyor. Shoshmanglar. Bu hali hammasi emas. Buncha antiqa o'simlik bo'lmasa. Bu hasharotxo'r o'simlik. Aniqrog'i yovvoyi gul. Uni tarasida yelim bor. Shu orqali u oziqlanadi. Voy. Voy. Do'a, sen unga kattalik qilasan. Yovvoyi gul faqatgina hasharotlar bilan oziqlanadi. Ana bo'ldi, so'qmoq yo'lini ochiq deb e'lon qilaman. Marhamat. Katta rahmat do'stlar. Sizlar bizning haqiqiy do'stimizsiz. Yordamingizsiz buni uddalay olmasdik. Endi biz buloq suvidan icha olamiz. Qanday yaxshi. Bu yerda antiqa o'simliklar juda ko'p ekan, a? Bularni kim o'ylab topdi ekan? Bu buloq haqida biz bilmas ekanmiz. Suvi biram shirinki. Voy ey, bu nimasi bo'ldi? Ha? Men bir narsani umuman tushunmayapman. Bir kunda baraban chalishni qanday qilib o'rganish mumkin ekan, a? Belgisi. Bu belgi turgan bo'lsa, mashinani qoldirish mumkin emas. Qolganlar qayerda? Axir hammaga tushuntirmoqchi edik. Hozir kelib qolishadi, kelmay qayerga ham borishardi. Yordam! Juda dahshatli ish bo'ldi. Qutqaringlar! Zer, nima bo'ldi o'zi? Tinchlik, tinchlik. Tinchlik. Zer, nima gap o'zi? Aytmoqchi, do qayerda? Aytmoqchi emasdi o'zi. Uni o'g'irlashdi. U shaharga borganda, uni esa evakuatsiya qilishdi. Menimcha, u mana bu belgi nimaligini bilmagan bo'lsa kerak. Uni oddiy mashina deb o'ylab olib ketishgan. Tinchlaninglar. Har qanday muammoni ham hal qilish mumkin. Bizni olib borsak, turbozavrlar olg'a. Shoshma, traktni nima qilamiz? Robot hammani diqqatini tortadi-ku. Trakt biz bilan boradi. Ishonaver, uni hech kim sezmaydi ham. Mana u yerda bir narsaga ko'zim tushgandi. Qoyili. Do aynan qayerdaligini aniqlashimiz kerak. Zer. Uchyapman. Ha, mana qayerda ekansan? Seni zo'rg'a topdim. Ko'tarishdi-yu, olib ketishdi. Nima qilay endi? Vahima qilma, do. Mening ikkinchi ismim super qutqaruvchi. Soz beraman, yaqinda ozodlikka chiqasan. Bizni hech kim ko'rmaydimi? Trakni qo'yib yuboramiz. Voy! Buncha qora bo'lmasa ya. Men doni topdim. U ikkinchi qavatda ekan. U turgan joyini oynasini sindiraman. To esa teshikdan chiqib oladi. Keyin esa uni sezdirmay olib chiqamiz. Xo'sh, qalay yoqdimi? U ikkinchi qavatdan qanday qilib tushadi? U yerda zina yo'q-ku. Bu o'xshamaydi.
Bundan osoni bo'lmaydi. Bir narsa xayolimga keldi. Biz sirpanchiq yo'lakni joylashtirsak, dosh orqali tushib bo'ladi. Mana qaranglar. Qoyil maqom reja. Trak do turgan joyning tomini bir qismini olib tashla. Anki, ularni chetga olasan, xalal bermasligi kerak. Tor, bo'l. Sizlar esa qumni tashiysizlar. Silliq sirpanchiq hosil bo'lishi kerak. Men nima qilaman? Bizni sezib qolishmasliklari uchun kuzatib turasan. Bu yerga kelishyapti. Yana qurilish bo'lyaptimi? Doim kavlashgani kavlashgani. Ha, qazini izlashadimi nima balo? U ketdimi? Sen bo'laveradimi endi? Do, tayyormisan? Ha. Osh. Ha? Yaxshi. Chaproq. Endi o'ngroq. Endi esa devorni va tomni joyiga qo'yishimiz kerak. Yana sirpanchiqni ham buzamiz. Yaşasın uyuya. Sizlarni yordamingizsiz nima qilishni ham bilmasdim do'stlar. Do'stlar aynan noqishliklarda yordam berish uchun ham kerakda. Lekin kelasi safar mana bu belgi ostida to'xtama. Bu qanaqa belgi o'zi? Obbo, senga yo'l qoidalarini o'rgatmasam bo'lmaydi. Osmonda uchish uchun qoidalarning keragi yo'q. Voy! Voy, ana bo'lmasam. Voy, bu daraxtlar bemanilik qilishyapti. Menimcha bu yerda boshqa birov aybdor. Do, to'g'ri aytyapti. Sen juda ko'p yeysan, Tor. Mana sen bilan quvlashmachoq ham o'yna bo'lmay qoldi. Qo'ysanglar-chi, bolalar. Yo'q, eshitdinglarmi? Menimcha yo'lda ta'mirlash ishlari boshlanyapti. Mana buni qurilish desa bo'ladi. Men ham o'sha yerda ishlashni xohlardim. Orzuga ayb yo'q. U yerda bizsiz ham texnika yetarli ekan. Imkonsiz narsaning o'zi yo'q, bo'l. Texnika degani ba'zan buzilib ham qoladi. Shuning uchun ham hech kim hayron bo'lmaydi. Agar arzimas o'rin almashish sodir bo'lsa-chi? To'g'ri. Ustalar ketgach, trak darvozani olib tashlaydi. Tor, Anki va Bul boshqa mashinalarning yoniga avtoturargohga turib olishadi. Zer hammasini tasvirga oladi. Men, Katya va Do shu yerdan turib sizlarni kuzatamiz. Qani bo'lmasam ishsiz qolib ketmaylik. Demak, masala hal. Ha, o'yin kulgi qilamiz. Hamma tayyormi? Unda, turbazavrlar olg'a! Ana bo'ldi. Hozir 9 bo'ladi. Hali ulguramiz. Yugurdik.
negadir juda jimjitmi? Ha. Xuddi qurilishda ishlaganga o'xshaydi-ya bular. Ha? Xo'sh, ishtirokchilar almashinuvi muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Haydovchilar xursand, o'zlarini ko'rsatishlari uchun sanoqli daqiqalar qoldi. To'r qayerda qoldi? To'rning omadi keldi. Unga yo'lning alohida qismini ishonib topshirishdi. Nazarimda bizning to'r o'zini ko'rsata oldi. Hamma uni ko'rib hayratda qoldi. Hamma shon-sharaflar esa boshqasi uchun bo'lyapti. Shoshilinch xabar, shoshilinch xabar. To'rni tekshiruv uchun jo'natishmoqchi. Tekshiruv uchun? Xo'sh, ularga yordam beramizmi? Essiz, jamoani eng kerakli vaqtida tashlab ketdim. Balki bu seni tinchlantira olar, qahramon. Qoyil maqom tezlikdagi texnika. Kim meni ko'p ovqat yeysan deredi? Shunchaki qoyil maqom mashinalar uchun juda ko'p quvvat kerak bo'ladi. O'zingiz uchun bilib oling. Aytgancha, tushlik vaqti bo'ldi. Salom bolalar. Quvnoq kayfiyatda qayerdan kelyapsizlar? Biz Changalzor olami deb nomlangan attraksionlar xiyoboniga bordik. Aha, u yerda o'zingizni xuddi Changalzordagidek his qilasiz. Mexanik fillar va yo'lbarslar ham bor edi. Menda bir g'oya bor. Kelinglar, biz ham o'zimizni dinozavrlar to'la xiyobonimizni yaratamiz. Nomini esa dinozavrlar olami deb ataymiz. Aslida yomon fikr emas, lekin mexanik dinozavrlarni qayerdan topamiz? Xo'sh, bizga mexanik dinozavrlar nega kerak? Axir bizda haqiqiylari bor-ku. Qurilish uchun eski omborxonadan taxtalar olamiz. Mana bu yerda kirish qismida mehmonlarni trak kutib oladi. Qalay. Eng yoqimli tabassum egasi menligimni hisobga olsak, kirish qismida men turaman, tamam? Ha, meni ham tabassumim juda ham yoqimli. Tolashmaylar, kirishda men turaman. Axir eng muloyim dinozavr bo'lsam. Rahmat, sizlarga yoqimli ishtaha. Marhamat, kiraveringlar. Hoy, o'rgildi, muloyimmish bu. Men sendan ko'ra ko'proq chiroyli so'zlarni bilaman. Mana hozir nima deya? Marhamat va hammangizga xayrli tong. Yo'q, xayrli tong. Minnatdorman. Tanishganimdan xursandman. Mana shunaqangi gaplarni gapirish kerak. Voy! Yo? Anki, to'r, biz kattagina xiyobon quramiz. Hammangizga joy yetadi. Ikkingiz ham juda xushmuomlasizlar, ammo o'zingizni juda xunuk tutyapsiz. Kirish qismida esa mana men turaman. Hammangizdan eng chiroylisi o'zimman.
Demek ya bunday. Trek ve Anki yollarını ve köprükni kurishadi. Tor ikkimiz esa g'oya yaratamiz. Turbozavrlar olg'a! Bugun dinozavrlar xiyobonining tantanali ochilish marosimi. Hammangizni taklif qilamiz. Iltimos, dinozavrlarni ovqatlantirmang. Ular yasama. Qiziq, kim ham yasama dinozavrlarni nima bilan ovqatlantirar ekan? Eslatib o'taman. Mehmonlarning nazarida biz yasama dinozavrlarmiz. Xuddi robotlardek. Tor, sen imkon boricha hech nima yemaslikka harakat qil. Robotlar ovqat yeyishmaydi. Nima, men yosh bolamidim? Yana allaqachon tushlik qilib bo'lganman. Unday bo'lsa hamma joy joyiga. Petya, Katya, darvozalarni ochaveringlar. Dinozavrlar olamiga xush kelibsiz. Million yillar avval yerda dinozavrlar davri bo'lgan. Ular juda bahaybat va juda och bo'lishgan. Xiyobondagi dinozavrlar xavfsizmi ishqilib? Yasama dinozavrlardan qo'rqish shart emas, xonim. Voy! Voy, ana uni qaranglar. Kulgili qushcha ekan. Bu qushcha emas, pterodaktil. Kulgili qushcha? Meni umrimda hech kim bunaqa haqorat qilmagandi. O'rgildim. Mana senga yasama bezori. Juda g'alati. Axir yoqimli tabassum qildim-ku. Nima bo'ldi? Voy, kulib naylaymiz, qaymoq. Menga juda yoqadi. To'xta, to'xta sancha. Tor, shoshma. To'xta, hoy, to'xta. Biz qaymoq. To'xta! To'xta! Ular nega ortimizdan quvlashyapti? Ha, shunday o'ylab topishgandi. Axir sen tushlik qilganman degandingku. Ha, tushlik qilgandim, lekin muzqaymoq tushlik emas-da. U muzqaymoq.